Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlar. Ko'pchilik ukam Gusinit aparatini balonli variant qachon keladi deganlar uchun akalar Agroservis do'konimizga yangi partiyadagi Gusinit aparatlarimizni ham balonli e'tibor beryapsizlar, hamda Gusinitli varianti yetib keldi. Oldingi partiyalar mana ko'rishingizlar mumkin, oddigina balonsiz varianti bo'lardi. Yo'lda yurish uchun sepa bilan jini noqulay bo'ladi. Shuni hisobiga akalar balonli variantlarini ham olib kelib qo'ydik. Komplektda nasadkalari undan tashqari akalar videonu boshda qaytib ketish kerak, bonuslarga chanqib beryapmiz. Agar shu videoga hoziroq bitta like tugmasini bosib turib, kommentariyaga kirib omad yozib beradigan bo'lsangiz, kelganingizda Gusinit aparat xarid qilasizmi yoki metablog xarid qilasizmi, farqi yo'q. Optim narxlarda qilib, narxini birinchisi arzon qilib beramiz, ikkinchi o'rinda bonuslarini qilib beramiz. Videoni boshida bonusini aytib ketgan ekanman deganlar uchun akalar, bonusi e'tibor berasizlar. To'g'rilanda baraman turibdi. Bu baramanda ichida balgarka aparat, svarka aparat, dora aparat, shurpavor, drill, kulishnabo, shunga o'xshagan instrumentlarni mana shu baraman ichiga joylaganmiz va o'zini os qismiga qo'yib qo'yganmiz. Metablogni xarid qilganingizdan keyin do'konda ichiga kirasiz va shu baramanni shuni aylantirasizda. Baramanda nima instrument tushsa ham mutlaqo tekinga xarid qilgan metablogingizga sizga bonus sifatida qo'shib beramiz. Faqatgina shartini bajarib qo'yib, bitta like bosib, kommentga kirib omad yozib qo'ysangiz, yaxshi sovg'alarni olib ketishingiz mumkin. Oddiy misol mashinalar, balgarkalar, undan tashqari kulichuna bo'rlar, undan tashqari drellar, undan tashqari svarka aparatga unaqa kaskalar, xullas akalar sovg'a juda ham ko'p. Kelasiz, metablog xarid qilib, bemalol shunaqa sovg'alar mutlaqo tegingga olib ketish imkoniyati sizda mavjud. Endi Gusinit aparatimizga o'tadigan bo'lsak, bu Gusinit aparatimizni ko'pchilik biladi, sifat tomonlama ham, quvvat tomonlama ham eng baquvvatlari har doim 7-6 kuchliligi bo'ladi akalar. 7-6 kuchlik deyilganining sababi reduktorlari ham katta, undan tashqari motorlari 7-6 kuchlik bo'lganini hisobiga sizlarga uzoqroq ishlab beradi. Ko'pchilik Gusinit aparatni olgan 1 oy, 2 oy bo'lmagan, buzilganligi sababini har doim aytamiz va yana aytib o'tib ketamiz. Ko'pchilik Gusinit aparatni manaqa katta motorlisiga qiziqadi. 9-6 kuchlik sararishnisiga ko'pchilik qiziqadi. Buni ko'p joylarda aytdik, yana aytamiz. 9-6 kuchli va boshqa sararishnik Gusinit aparatlarga shu bir xil reduktor qo'yilyapti akalar, e'tibor berasizlar. Bu 9-6 kuchli model reduktoriga e'tibor beringlar. 7-6 kuchligini ham reduktor xuddi shu reduktor tez buzilayotganining sababi motor kattaligini hisobiga reduktorni tez buzib qo'yadi, chunki nagruzka holatda ham reduktorni majbur aylantirayotgani uchun reduktor tez buzilyapti. Shuningizga e'tibor berib qo'yasizlar akalar. Undan keyin ko'pchilik Gusinit aparat olayotganda e'tibor bermayapti, seplarini mana oddiy seplardan xarid qilib olyapti. Gusinit aparatini originali har doim e'tibor beringlar, seplari pechatli bo'ladi. Pechatli seplarni oladigan bo'lsalar sizlarga yaxshi va uzoq umr xizmat qilib beradi. Xo'p, keyin ko'pchilik so'radi, bu Gusinit aparati nima ishlar qiladi ukam deganlar uchun, bu Gusinit aparatimiz agarotlarda ichida 50ga, 60ga, 70ga, 90ga ekilgan ekinlarni ichiga pomidori, bodring, shunga o'xshagan makkapoyalar ichida, undan tashqari daraxtlarni tagini agat olish, mana o'zini mana shunaqa agat oladiganlari bor, e'tibor beringlar. Agat olish, daraxtlarni dori tagiga dori solib, urug' ekish, undan tashqari pluglar yordamida yerlarni ag'darish, undan tashqari orqasida chizil yordamida yeringizni chizillab ichini chopiq qilib beradigan vazifasini bajaradi. Xo'p, ishlash prinsipi juda ham oddiy. Yoqilg'i turib benzin bo'ladi akalar. Benzin baki 4 litr katta baklardan qo'yilgan. Soatiga yarim litrdan 6-700 gramgacha rasxod qiladi akalar. Shunisiga e'tibor berib qo'yasizlar. Ko'pchilik joylarda 1 litr deyapti. Akalar, bu 7-6 kuchli motorlar hech qachon 1 litr rasxod qilmaydi, chunki Gusinit aparati ekonomichni qilib ishlangan akalar. Xo'p, yurishlari zavodni orqali e'tibor berasizlar. Yarim totorkaninglarda zavod olib sifatli va yaxshi ishlab beradi. Xo'p, harakati cherez remi orqali, motorga cherez remi orqali harakat beradi va cherez remi orqali reduktorini aylantirib, sepini aylantirib beradi. E'tibor berasizlar, seplar ham juda ham original hamda sifatli qilib ishlab qo'yilgan. Ukam balonda nima qizig'i bor deganlar uchun, yo'lda yetalab yurish uchun, chekizga yoki dalizga olib borish uchun buni ko'tarib yurib yoki birorta texnikaga yuklash kerak. Mana shunaqa oddiy holatda bo'ladigan bo'lsa, bu holatda bo'ladigan bo'lsa e'tibor beringlar. Bemalol mana qo'lda yetalab kessalar ham bo'ladigan holatda. Bemalol agarotingizgacha borasizmi, borganingizdan keyin balonni bitta bo'lgagida turadi. Bo'lgagasini shunday yechib turib, ishingizni qilib, yana balonni qatirib kelib
sizi tüketiz mümkün. Narxi yukarıdan diyenler için narxlar akala 500 dolardan başlanadı. E'tibor berasizlar atrofda 600-700 dolar sotilayotgan narsalar agroservis do'konida 500 dolardan başlanadı. İçiga hamma komplektatsiyalarini beramiz. Agatlari, selkalari, pluglari, chizillari, balonli variantlari desimi ot kuchiga qarab, yoqilg'i turiga qarab narxi o'zgaraveradi. Eng arzoni 500 dollardan boshlab 780 dollargacha gusenitsa apparatni har xil varianti. E'tibor beringlar, salarka, benzin, 7 ot kuchi, 9 ot kuchi, mana oddiy variant emas, balonli variant deganlarga balonli variant hammasidan bor. Ekranda pastidagi nomerga telefon qilsangiz, to'liq ma'lumotini olib bemalol Farg'ona shahar avval qishlog'i agroservis do'konidan kelib cheklanmagan miqdorda xarid qilib olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Like bosib qo'yishni unutmaysizlar.